Rahmat, joni. Asalcham, ustimga qusaverma faqat. Nima qilding, Asalcham? Hamma yoqni barbod qilding-ku. Voy, joni. Oh, sal yengil tortdim. Chidolmadim, uzr boring. Qo'lim bor. Ustingizni almashtirib chiqing. Ustimni emas, tashlab yuborsam ham bo'ladi endi. Nima qilding? Uf, telefondan ham zerikdim boru. Bu Dinichka yomon ishiga pishuv chiqdi boru. Pulni qayerga bekitgan ekan a? Ha. Yo bankda saqlarmikin yo seyf peyfi bor. Seyfi qayerda ekan? Voy, ya, bu yerda emas. Judayam bu xitr ekan bu. Shu uydagi tillalarimni, soatlarimni, brilliantlarimni yashirib qo'ymasam, uyga har xil odam kirib chiqadi. Qo'shnilar, yashirib qo'ya qolay. Ana. Bo'ldi.